Albatta og'ayni, buyurtma beramiz. Shirinlik mendan bo'lsin. Mayli, hazil o'z yo'ligada mashinani qanday olding? Og'ayni, to'plab qo'ygan pullarim bordi. Xonimimizni ham oltinlarini to'pladik. Shukrlar bo'lsin, yetishdik. Xayrli bo'lsin, juda ham yaxshi mashina ekan. Rahmat, salomat bo'l. U holda men ketdim. Ko'rishamiz, oqshomga ishlarim bor edi. Ko'rishguncha, ko'rishguncha. Yo'q, u to'plaganlarim bor deb aytdi-yu, oramizda oylik ish haqqi eng ozi u-ku. Bu nima degani? Rostdan ham. Bu bor-ku. Ani kredit olgan. Tavba, yana biz bilan har kuni masjidga keladigan odam foizga kiribdi-da. Seningcha buning to'yida bunchalar oltin taqilganmidi? Yaqinda hidi chiqadi. Og'a, mana shulardan qo'rqish kerak. Musulmon ko'rinadi-da, orqadan ish bajaradi. Nima bo'lsa ham, g'ibat qilmaylik endi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu.